Assalomu alaykum, hurmatli obunachilar, charchamayapsizlarmi? Sizlar onlayn savdo kanalidasizlar. Bizda bugun, xudo xohlasa, обзор imiz etiklar bo'ladi. Etik narxlarini Qo'qon bozoridan chiqaramiz. Obuna bo'lib qo'yinglar, layk bosib qo'yinglar. Xudo xohlasa, zo'r zo'r narsalar tashlab boramiz. Nima qiziqtirsa, nima narsa ko'rgilaring kelsa, o'sha описание ga yozib qo'yinglar, kommentariy yozinglar. Nima kerak, yana nima, qanaqa narsani обзор ini ko'rishni xohlayapsizlar, yozsanglar, men обзор qilib beraman. Biz lekin обувь bilan shug'ullanamiz, lekin harakat qilamiz shu so'rovlarga qarab boshqa narsani обзор ini chiqarishga. Hop, bo'lmasa обзор ni boshladik, hammaga oxirigacha ko'ringlar. Obuna bo'lib qo'yish esdan chiqmasin. Xo'p, bular hammasi Xitoy tovarlar bo'ladi. Xitoy tovarlar обзор lari. Etik sezon kelyapti, yaqinlashib kelyapti. Xudo xohlasa, zo'r-zo'r tovarlardan qilib beramiz. Mana Avery цвет lar, bular trendga chiqqan ochiq цвет lar. Bunaqa sal to'g'rog'i ham bor, lakisi bor, qorasi bor. Mana gullari har xil bo'lishi mumkin yokida o'sha rangida anaqa farq qilishi mumkin. Ko'ringlar, mana bunaqasi ham. Bular arzonroq chiqadi, buni narxi. Sifatli, xudo xohlasa, коробка da bo'ladi. Mana bunaqa chempionlardan ham bor. Zo'r, sifatlari yaxshi, qoliplari tiniq chiqarilgan. Xo'p, mana ko'rishlar mumkin. Bular razmeri 37 dan 41 gacha bo'ladi, 39 ikkita bo'ladi. 37 41 lik chiqadi. Mana har xili bor mana. Ko'ringlar. Dastlabki hamma joyga bor. O'zbekiston ichi qo'shni respublikalarga ham chiqarib beramiz. Buni mana shu Telegram gruppa qoldiraman. Telegramdan o'tsalaring, shu Telegramda narxlari, hamma qo'shimcha narxlar yozilgan bo'ladi. Qanaqa savollar bo'lsa, nima kerak bo'lsa, yana qo'shimcha o'sha yerda gaplashamiz. Qaranglar, masalan, narxini ko'rsatib o'tay sizlarga. Narxini ko'rsatay, mana shu yerda, mana shu tepa qatorlar, mana shu tepa qator hammasi. Buni rasmga olib gruppaga ham tashlab qo'yaman. 199 mingdan hozirchalik 199 mingdan. Bu oshishi mumkin. O'shaning uchun hozirdan olib tayyorgarlik ko'rib qo'ysalar, o'zi havo sovidi o'zi. Bizda mana bugun sovib ketdi. Bugun sovib ketdi. Endi bag'ga yana sovib ketishi mumkin. Shuning uchun oldindan tayyor tursalaring, bu yerda qattiq soviganda sovdan qilib olasizlar. Mana ularimiz 179 mingdan qilib beramiz mana shular. 179 minglik mana shular. Ko'rishingiz mumkin. Kanalimizda bundan ham ko'p nima bo'ladi, tovarlar bundan ham ko'proq bo'ladi. Bu bitta qismi. Kanalga kirsangiz tapchikalar bo'ladi, detskiy, morskoy, har xil tovarlarimiz bo'ladi. Mana ular ham ozgina qolgan, bularni arzon qilib beramiz. Ko'p emas, mana 1-2 pachkadan qoldi. Xo'p, bularimiz bir pachkadan qoldi. Bularning narxi 95 ming qilib beramiz, tugatishga ko'p emas soni. Bunaqalarimiz bor mana. Hammasini o'tsalaring, screenshot qilib olinglar, narxini so'rasalar Telegramdan o'tib, o'sha nomer qoldiraman, o'sha nomerga o'tib turib yozaverasizlar. Yozsalaring, men sizlarga narxlari bilan tanishtirib o'taman hammasini. Bir-biridan chiroylik. Bunaqa o'qituvchilarimizga skromli modellarimiz ham bor. Kollejga, maktabda bitiruvchilariga, yosh katta sinfdagilarga demoqchiman. Shu. Xullas, nomer qoldiraman, kanalimizga o'tib yozinglar. Telegramdan o'tib meni nomerimga yozinglar, men sizlarga kanal tashlab beraman. Qo'shimcha ma'lumotlar, qolgan nimalar o'sha yerda bo'ladi. Bemalol o'tib yozaverasizlar. Mana shunday. Xullas, o'tib yozinglar, gaplashamiz. Hammaga rahmat, sog' bo'linglar, salomat bo'linglar.